Ana sambacha gapira, gapiraman, давление m ko'taradi. Mollara qara desam qaramaysanda. Dada, unga qara. Lablaring muncha yo'q, tishlaring. نشد برای عشق من، برای این دیوانه. Yana nimaga kelding? 20 yil oldin mani hayotimni barbod qilib tashlab ketganing esingdami? Usta aka, kechiring, xatolarimni tushundim. Dada, menga qarang, onam kechirmang. Shuncha yil man onasi katta qildingiz, bundan keyin ham ona kerak emas menga. Siz ham xotin kerak emas, kechirmang. Sandan so'raymanmi man, ha? Kechirim so'rab kechirsang nima bo'ladi? Boy ishingni qil, onang bilan o'zim hal qilaman. O'g'lim, mani kechirishing uchun senga moshina подарка qilaman. Rostdan. Onajon, bilasiz, man siz tushlarimda ko'rib chiqqanman. Qachondir kelishingizni bilatdim, onajon. Sizni yaxshi ko'raman, ona. Menga hech narsa yo'qmi? Mani kechirishingiz uchun iPhone подарка qilaman. Oxirgi. 17 mi? Rahmat, xotin. Endi yarashamizmi? Yarashamizmi? Hay dada, hay desangiz bo'ladi shunga. Qanday hay deyman, bacham? Uyda onang bilan onangga qanday tushuntiramiz keyin? O'zi kim tu xotingina? Onang dugonasi, man birinchisi muhabbatim bo'lgan. Lekin moshinli bo'latdik-da. Ha, keyin uysiz qolaydik, onang chiqarib qo'yaydi uydan, o'tiraydi keyin. Lekin zo'r narsa ekan. Moshinimi? Moshina ham. Citto, ritto, citto, Margarito.